بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز قرآن مخلصلار، قرآن كريمنا أرغنامز كرستونين تماشا بيلار. منا الله سبحانه وتعالى مرحمة بلان سيزلر بلان ينا ديدارلاشب تربمز. Parvardigarı olan bugünkü kürsatuğda öğrenedigen malumatlarımız, ilmimizin özü, manfaatını, berekatını versin. Kürsatuğumuz evveline Kur'an-ı Kerim ayetlerini tılavat kılıç bilen başlasak, Allah özü medetkarımız bulsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhallazina amanu zkurullaha zikran kathira. Uzkurullaha zikran كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم. Ötken kürsatuğlarda biz alif ba harflerden ayrımlarını, yani anıqrağı alif ve hamza harflerini örgenip ötken edik. Bugün navbatdagi harflarni o'rganishga o'tamiz. Bugungi o'rganadigan harflarimiz alifboda 2-chi, 3-chi, 4-chi o'rinda turadigan harflar, ya'ni ba, ta va sa harflari hisoblanadi. Haqiqatda bu harflar bu uchala harf bir-biriga o'xshash harflar. Endi biz ba harfiga kelsak, ba harfi ba undoshi ikki labning o'zaro keskin to'qnashishi bilan hosil bo'ladi. Mana bu suratda namoyon qilib ko'rsatib qo'yilgan. Endi mashqlarni ham o'zingiz o'qib bersangiz. Ba, bi, bu, ab, ib, ub. Ba-u, ba-bu, abi, abu-a, a-ba-u, a-ba-i. Mana muhtaram azizlar, ba harfi va uning mashg'ulotini o'rganib o'tdik. Navbatdagi harf ta harfi hisoblanadi. Ta undoshi tilning oldi qismidagi uch yuzasi deb aytamiz biz. Tilning uch yuzasi deganda tilning sal
uchdan ichkariroq joyi nazarda tutiladi. Mana shu joyini milkka qattiq urish bilan talaffuz etiladi. Ta undoshning talaffuzida qaraqa bir qoidani ustozlarimiz eslatishadi. Ya'ni uning talaffuzida havo chiqarib yuborish hodisasi bo'lar ekan. Ya'ni sokin bo'lib, xosatan sokin qilib aytilganda at deganimizda havo dimlanib qoladi. Shu dimlangan havoni chiqarib yuborish kerak bo'ladi. Buni tajvid ilmida hamz sifati deb aytilar ekan. Masalan, at desa ta eshitilmay qoladi. Demak, dimlangan havoni qo'yib yuborish kerak. At deb talaffuz qilinsa, mana shunda ta undoshi, ta harfi to'liq talaffuz etilgan va to'g'ri talaffuz etilgan bo'lar ekan. Endi ta harfining mashqini o'rganib o'tsak. Bir narsani men eslatib o'tmoqchiman. Mana oldingi ba harfida ham, bu yerda ta harfida ham, keyingi boshqa harflarda ham biz avval birinchi satrda harfning fatha, kasra va zamma harakatlari bilan o'qilishini o'rganamiz va mana shunda harfning so'zning boshida qanday keladi, so'zning o'rtasida qanday keladi, so'z oxirida qanday kelishi bittadan misol bilan ko'rsatiladi. Har bir harfni, demak, birinchi fatha bilan o'qilayotgan shakli bu so'zning boshida kelish shakli hisoblanadi. Ikkinchisi kasra bilan o'qilgan shakli bu ikki tomonga birikib kelgan shakli, ya'ni so'z o'rtasida kelgan shakli hisoblanadi va uchinchi zamma bilan o'qiladigan shakli bu harfning so'z oxirida faqat o'zidan oldingi harfgagina birikib kelgan shakli hisoblanadi va mana shu qoida hamma harflarda izchil davom etgan. Endi mana mashqni o'qishga o'tamiz. Ta ti tu at it ut ta u taba أتوب أبيت تبوء تائبون. Shunday qilib mana ta harfi va unga tegishli mashqni ham o'rganib oldik. Endi qaraqa navbatdagi harf sa harfini siz tomoshabinlarimizga o'rgatib o'tsangiz. Xo'p. Sa harfi sa undoshi til uch yuzasi bilan kurak tishlarining qiridan, ya'ni mahrajdan havo oqimining erkin sirg'alib o'tishi bilan hosil bo'ladi. Bu suratda ko'rsatib qo'yilgan. Sa fi su as if us sa u sabtu sabitu isbatu أثاب ثبوت رحمت خورك بر نرسل بر تقاس لسيك بولاد بو مثلا ثا انداشنين تلفوز خود چچلب سن چچلب ايتا ديگن آدم لارين تلفوز بار كو منا شنگ اخشاش بيتا دي سيك بولاد بو بولاد خدا طور بولاد البته فقط بر نرسل من كوب كزت من ثا ديگن ده تلنين اوچه براز چشتن آدلاقه هم o'tsa sa harfi mukammal hosil bo'lar ekan. Yana shu joyda bir qo'shimcha qora aka. O'sha ba ta sa harflari o'sha ta harfida hali aytildi, o'sha hamz nimasi bo'lar ekan. Endi bundan tushunamizki, o'sha har bitta harfdan buni aytishimizdan maqsad har bitta harfda o'zining haqqi bo'lar ekan.
o'sha haqqini ado qilgan bo'lar ekanmiz. Mana shu sifatlarni chiqarish bilan, ado etish bilan. Albatta, bu ma'lumotlarni ba'zi bir odamlar masalan murakkab tuyushi mumkin-da, aka, shunaqa vaqtda biz bir narsani eslatsak deyman. Yo'q, bu ma'lumotlarni bir martada tushunmagan odam takroran agar yana bir qunt qilib eshitsa, o'rgansa, ular sodda qoidalar hisoblanadi aslida. Albatta. Va mana shu bilan ayniqsa qunt bilan yaxshi o'zlashtiraman degan kishilarga biz to'liqroq ma'lumotni beraveramiz. O'zlashtira olmagan kishilar takror ko'rish bilan, takrorni ko'paytirish bilan qoidalarni yaxshi o'zlashtirib borsalar, talaffuzlari bir yo'la mukammal bo'lib borsa va bir yo'la mana tajvid bilan o'rgangan hisoblanib qoladi. Til o'rganib boraveradi-da. Qoraka ko'rsatuvimizning har sonida Rasul akram alayhissalotu vasallamning hadis shariflaridan, Qur'on fazilatiga doir hadislardan o'rganib o'tyapmiz. Juda maroq bilan ko'pchilikka manzur bo'lyapti albatta. Keling, navbatni endi hadis sharifga bersak. Endi qoraka anamizga muvofiq o'sha Qur'onga targ'ib qiluvchi hadislardan aytamiz, xudo xolasa. Imom Abu Davud Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam alayhissalotu vasallam aytadilar: Man qara al-Qur'ona va amila bima fihi ulbisa waliduhu tajan yawmal qiyamati. Dawuhu ahsanu min dawi ash-shamsi fi buyuti ad-dunya. Law kanat fikum fama dhannukum billazi amila bihadha. Kim Qur'onni o'qisa va unda bor narsaga amal qilsa, uning otasiga qiyomat kuni ziyosi bu dunyodagi quyoshning ziyosidan ham yaxshiroq bo'lgan toj kiydiriladi. Endi bunga amal qilganga nima bo'lishini o'zingiz bilib olavering deyilgan. Demak, bu hadisdan biz tushunamiz, qoraka, Qur'oni Karimni o'qigan odamning ota-onasiga shunchalik izzat ikrom bo'lsa, Qur'oni Karimni o'qigan va unga amal qilgan kishiga qanchalik ehtirom bo'lishini har kim o'zi bilib olaversa bo'ladi. Shu bilan birga ya'ni bu hadisni yana bir oladiganimiz foydamiz farzandlarga Qur'on o'qitishimiz va Qur'onni yodlatishimiz juda ham katta ulug' ishlardan bo'lishini bilishimiz mumkin. Alloh taolo mana shunday ulug' savobli ishlarga har birimizni muyassar va musharraf aylasin. Muhtaram azizlar, biz bugun 3 ta harfni o'rganib o'tdik va rejamizda shundayki, har bir darsda, har bir ko'rsatuvda mana shunday shakldosh harflarni o'rganib boramiz va darsning ko'rsatuvining so'ngida 3 harf uchun umumiy mashqni ham berib bormoqchimiz. Endi navbat ana shunday umumiy mashqqa. Abati sabatu bata tabutu athbata ba'ba'a ta'ta'a tha'tha'a ba'tu ba'thu bithatu thubati tathbitu ta'bitu ta'ti. Rahmat qoraka, endi buni har bir o'rganuvchimiz mana shu mashqni o'zi mustaqil ham takrorlab o'rganib olsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi.
Muhtaram azizlar, endi navbatni darsga doir topshiriqqa beramiz. Ushbu darsdagi shakldosh harflarning bir-biridan qanday farqlanishini aytib bering. Ya'ni og'zaki o'zingizga o'zingiz yoki biror kishiga aytib so'zlab berish kerak. Mana shunda ma'lumot yaxshi o'zlashtirilgan hisoblanadi. Ushbu uch harf va undosh tovushlarni yaxshi o'zlashtirib olganingizga ishonchingiz komil bo'lgunicha mashg'ulotni davom ettiring. Quyidagi savollarga javob bering. Ba undoshi qayerdan qanday hosil bo'ladi? Ba undoshi ushbu darsdagi boshqa tovushlardan qaysi xususiyati bilan ajralib turadi? Qalqalaning ijrosida biror harakatga moyillik bormi? Ta undoshi qayerdan qanday hosil bo'ladi? Sokin ta undoshi qanday aytiladi? Fa undoshi qayerdan qanday hosil bo'ladi? Ushbu savollarga javob berish darsning yaxshi o'zlashtirilishiga xizmat qilish barobarida bu borada malakamiz oshib borishiga turtki bo'ladi va ma'lumotlarni yaxshi o'zlashtirish mashg'ulotlarini davom ettirish uchun O'zbekiston musulmonlari idorasining rasmiy sayti Muslim.uz saytiga murojaat qilishingiz so'raladi. Alloh subhanahu va taolo bu darsda o'rgangan bilimlarimizni o'zi manfaatli aylasin. Qaraqa endi bugungi ko'rsatuvimiz oxirini ham Qur'on tilovati bilan yakunlasak. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك كل أزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين
وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ رحمت خورکه من عزیزلر بگنگی کرساتوومز ارقالی سیزلر بلن ینه قرآن زیاسی بلن ایچو تشترمز منوار بولدو الله سبحانه و تعالی کلگوسو کرساتوومزده ینه دیدار کرششمزنی اوزه نصیب ایلسن İtibarlarınız üçün təşəkkür. Və səlamu aleykum və rəhmətullahi və bərəkətuhu.